Aksiya nafaqat kiyim-kechak, oziq-ovqatlarga emas. Mana bizdaqa chorvadorlar ham aksiya qiladi. Aksiyani jinnisini qiladi. Mana shunaqa mol bozorda 12 million, 13 million so'm. Men sizga 10 million so'm vodiy bo'ylab доставка si bilan. Yana ozmoz kami ham o'tib beraman. Hurmatli chorva ishqibozlar, manzil Namangan viloyati Chust tumanida. Sog'inlarni shuni ushlasangiz, suti o'zi chiqib ketadi. Ko'ryapsizmi? Voh, mana to'rttalasi ham butta butta yumshoq so'skalari. Hurmatli chorva ishqibozmantlari, bo'yi 1,15-16 santimetr, puli 10 million so'm kami bor. Vodiy bo'ylab доставка si ham bor. Tishlari, yoshlari, hammasini ko'rsatamiz. Tezda shoshilamiz. 97 kodi bilan 033 03 16 raqamlariga telefon qilamiz. Tog'li hududda yurganligi sababi tishi bor. Shu bosgan holatda tushib ketgan. Shu aybi, boshqa aybi yo'q. Aksiyami? Qorboboni sovg'asi bilan aksiya mana sizga. 10 million so'm kami bor. Tez.